Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, Sapo studiyasining doimiy kuzatuvchilari. Siz bilan ijtimoiy tarmoqlarda jonli efirlarda uchrashib turganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Yurtimizda bo'layotgan yangiliklar bilan xabardor qilishda davom qilamiz. Bugungi video chiqishimiz To'rtko'l tuman markaziy bozori yonida joylashgan Dilnoza Medservis yangiliklari haqida bo'ladi. Dilnoza Medservis klinikasida bemorlarga sifatli va samarali xizmat ko'rsatish maqsadida qulayliklar va yangiliklar yaratilmoqda. Eng oxirgi zamonaviy texnologiyalardan rentgen apparatlari va bir necha mana shunday tibbiy anjomlar bilan boyitilmoqda va shu bilan birgalikda bemorlarga sifatli va samarali tibbiy xizmat ko'rsatish uchun tajribali oliy toifadagi shifokorlar jalb qilinmoqda. Xususan Ellikqal'a tumanidan oliy toifali pediatr shifokor Musayib Ahmadjon aka Yusupovich taklif qilingan. Haftamizning dushanba, seshanba, chorshanba kunlari To'rtko'l tumani Dilnoza Medservis klinikasida xalqimizga tibbiy xizmat ko'rsatadilar. Haftaning qolgan kunlari esa Ellikqal'a tumanida o'z ishlarini davom qildiradilar. Dilnoza Medservis klinika tibbiy xodimlariga omadlar, zafarlar tilab qolamiz. Aziz yurtdoshlar, barchangizga Dilnoza Medservis klinikasida yaratilayotgan samarali, sifatli yangi tibbiyot xizmatlaridan foydalanishingizni maslahat qilib qolamiz.